Bu yerda o'tirganlar hammamiz mana shu jamiyatda yashab, oldin ortimizda shunaqangi holatda Alloh hidoyat bergan uchun bo'lsin, ba'zilarimiz boshimizdan ham o'tkazganmiz. Bir oddiy mast qiluvchi, boshda aylantiruvchi narsaning birinchi omili bozorlarimizda sotilayotgan aroq bo'ladigan bo'lsa, uning kayfini surgandan keyin uning vaqti shu yerda ulfatlar bilan o'tirgandan keyin shu zahoti o'sha vaqt bilan qutulib keta olmaydi. Uning kayfi tarqashini kutadi, unda vaqt ketadi. U kayfi tarqagandan keyin ertasi kuni uning bosh og'riq bo'lib yurishligi bor. Ishda lanch bo'lishligi bor. Halol, harom degan narsadan uzoq bo'lgan har qanday tashkilot ham mana shunaqangi mast qiluvchi ichimliklar bilan ovora bo'lib yurgan kishilar ishga olmaydi. O'zingiz ham bir tashkilotning rahbari bo'lsangiz, ishchilaringizning orasida shunaqangi bir maishatga berilgani bo'lsa, garchi tashkilotning rahbari o'sha narsani o'zi qilsa ham ishga olmaydi. Chunki ishining samarasi bo'lmaydi. Vaqtini behuda o'tkazdiradigan bitta tashkilotning rahbariga ham kerak emas. Shunday ekan olamlarning Robbisi shunday bo'lsa ham mehribon. Shunday bo'lsa ham Parvardigorimiz Robbimiz bandalariga rahmdil zot. Azoblamaydi. Vaqtini behuda ketkazayotgan bo'lsa ham jonini qarqaraga kelgunga qadar shu bandam tavba qilib qolar deb turib kutadi.